assalomu alaykum kecha bugun o'zbekiston va qoraqalpog'iston respublikasi boshqaruvida qator lavozim o'zgarishlari bilan yodda qoldi jumladan kecha prezidentning ijtimoiy sohalar bo'yicha maslahatchisi abdujabbor abduvohidov o'rnini transport universiteti rektori odil abdurahmonov egallagan bo'lsa bugun kunning birinchi yarmida qoraqalpog'iston joqori kengashi raisi murod kamalov ishdan olinib uning o'rnini amanboy o'rinboyev egalladi albatta bizningcha bu lavozim o'zgarishlarida e'tibor qaratish tahlil qilish kerak bo'lgan qator nuqtalar paydo bo'layotgan qator savollar borki biz bugun shu nuqtalarni shu savollarni siyosiy tahlilchilar ishtirokida muhokama qilmoqchimiz tahlil qilmoqchimiz demak suhbatdoshlarim siyosatshunoslar kamoliddin rabbimov va hamid sodiq assalomu alaykum xush kelibsizlar kelibsizlarkamoliddin akahamid hamid aka demak kechagi va bugungi lavozim o'zgarishlaridan yaxshi xabardorsizlar shundaymi agar yaxshi xabardor bo'ladigan bo'lsalaringiz demak birinchi savolni kechagi lavozim o'zgarishidan boshlaymiz ya'ni abdujabbor abduvohidovning ishdan olinishi Kunuzning manbalariga ko'ra kecha prezident administratsiyasi rahbari sardor umrzoqov rahbarligida o'tkazilgan yig'ilishda abdujabbor abduvohidovning ishdan olinishiga aynan u rahbarlik qilayotgan sohalarda xalqning odamlarning noroziligi kuchayib borayotgani sababi ko'rsatilgan <coughs> endi <coughs> bu yerda qiziq bir jihat borki abdujabbor abduvohidov prezident maslahatchisi u qandaydir ijro organida yoki qonun chiqaruvchi organda rahbar emas ijrochi emas shunday ekan bu nuqtada uh, u rahbarlik qilayotgan sohalarda xalqni noroziligi oshib borayotgani jumlalari nimani bildiradi endi bu yerda uh, hokimiyatda rasman qandaydir bo'g'in hisoblanmaydigan prezident administratsiyasi ijro organiga juda jiddiy kirib borayotgani va cheksiz bir kuchayib borayotganini bildiradimi va agar shunday bo'ladigan bo'lsa bu davlatchiligimiz uchun nimani bildiradi Uh, ilyos aka biroz e'tirozdan boshlayman chunki o'zbekistonda shakllangan boshqaruv tizimi mavjud va siz aytayotgan prezident administratsiyasi bu alohida subyekt emas lekin o'zbekiston konstitutsiyasiga ko'ra eng qudratli davlat organi bu prezidentlik instituti va prezident administratsiyasi alohida subyekt emas aynan prezidentning irodasi prezidentning vakolatlarini amalga oshiruvchi apparat hisoblanadi demakki prezident administratsiyasi aynan prezidentlik instituti sifatida qabul qilinishi kerak alohida subyekt emas chunki o'zbekiston konstitutsiyasiga ko'ra yoki o'zbekiston qonunchiligiga ko'ra administratsiya alohida subyekt sifatida ta'riflanmaydi lekin prezident aynan prezidentlik instituti nihoyatda qudratli davlat boshqaruvi davlat instituti hisoblanadi va qolaversa mana birinchi ma'muriyat davrida prezidentning davlat maslahatchisi degan institut mavjud edi bugun prezident maslahatchisi ya'ni davlat so'zi olib tashlandi va prezident maslahatchilarning umumiy maqomi biroz pasaytirildi lekin shunday bo'lsada bu juda nihoyatda katta bir bo'g'in chunki prezident bu bitta shaxs va prezidentning mana konstitutsiyaga ko'ra qonunchilikka ko'ra juda yam katta vakolatlari mavjud va mana shu vakolatlarini amalga oshirishda ularni amalga oshiruvchi bug'un yoki bir tarkibiy qism prezidentning maslahatchilari hisoblanadi va prezidentning maslahatchilarini real vakolatlarini biroz ta'riflash kerakda ya'ni har bitta maslahatchi ma'lum bir sohada ma'lum bir vektorlarda mas'ul shaxs hisoblanadi ular ijroiy hokimiyat ya'ni vazirlar mahkamasi yoki boshqa bir ijroiya hokimiyatdagi bo'g'inlar bilan prezidentni bog'lovchi shaxslar hisoblanadi har bitta maslahatchining o'zining otaliq sektori bor otaliq sohasi bor va prezidentning dunyoqarashi yoki prezidentning irodasi va vakolatlarini amalga oshirishda mana shu maslahatchilar katta mas'ul hisoblanadi ular kimdir birovni ishdan ololmaydi lekin prezidentning dunyoqarashini shakllantirishda prezidentni oldiga qanday ma'lumot kiradi yoki viloyat hokimlari masalan aytaylik viloyat hokimlari yoki sog'liqni saqlash sektoridagi demak ma'lumotlarni filtr qilish aytaylik biror bir mutasaddini yaxshi ko'rsatish yoki ya yomon ko'rsatish mana shu maslahatchilarga bog'liq aynan shu sohada qaror qabul qilishda mana shu maslahatchilarning vakolati juda ham muhim ular islohotlarni tezlashtirishi mumkin yoki sekinlashtirishi mumkin ya'ni prezidentning oldiga qaysi bir sohada qanday ma'lumot kirayotganligini aynan mas'ul bo'lgan davlat maslahatchisi yoki maslahatchisi olib kiradi va shuning uchunki birinchidan o'sha prezident administratsiyasi bu muhim institut va u konstitutsiyaga ko'ra prezidentlik institutining tarkibiy qismi alohida emas ya'ni o, administratsiya haqida gapirayotganimizda biz prezidentlik institutini na nazarda tutishimiz kerak hmm. va ayni paytda prezidentning davlat maslahatchilari yoki maslahatchilar haqida gap ketayotganda aynan shu sohadagi katta bir burilishlarni amalga oshirishi mumkin bo'lgan yoki shu sohadagi o'zgarishlarni konservatsiya qilib yopib turishi mumkin bo'lgan katta vakolatlarni nazarda tutishimiz kerak Xo'p, Kamoldin aka siz savolga e'tiroz bilan fikrlaringizni boshladingiz lekin aynan deylik keling norozilik sog'liqni saqlashda bo'lgandir ta'lim sohasida bo'lgandir yo sport sohasida bo'lgandir bu sohani o'zini özünü... mas'ullari borda vazirliklar deylik sog'liqni saqlashda behzod musayev bo'ladimi oliy ta'limda toshqulov bo'ladimi e'tirozlar ana shu ana shu shaxslarga ana shu shaxslar boshqarayotgan organlarga gə bo'lishi kerak va ijro ham bular tomonidan qilinishi kerak lekin umid bildirilayotgani administratsiya bo'layotgani yoki so'nggi vaqtlarda administratsiya bo'lgandan keyin o'rni sezilarli oshgani vakolatlari oshgani ham buni ham inkor qilib bo'lmaydi bilasizmi uh, mana shu sohalardagi o'zgarish ikki qavatdan iborat ya'ni quyi pastki qavat bu ijroi hokimiyati lekin prezident o'zbekistondagi uh, eng qudratli davlat organi sifatida shu sohalardagi yoki ya yangiliklar yoki ya o'zgarishlar yoki novator takliflar bu prezidentning maslahatchisiga bog'liq agar shu sohalardagi aytaylik taklif qilinayotgan o'zgarishlar yoki yangi loyihalar yangi g'oyalarni prezidentning maslahatchisi blok qiladigan bo'lsa bu prezidentning oldiga kirish hajmi yoki sekinlashadi yoki umuman kirmasligi mumkin masalan bittagina o'sha prezident administratsiyasi rahbariyatining o'zgarishini o'zi uz, o'zgarishlarni mana man, bugungi man kunda jadallashtirdi ya'ni biz men savolim shundayki biz hokimiyatlarni bo'linish prinsipi har birini o'zini vakolati bo'lsin kuchaysin degan ma'noda aytamizda administratsiyani kuchayishi qolgan organlarni kuchsizlanishiga olib kelmayaptimi degan ma'noda yo'q administratsiya har doim qudratli bo'lgan har doim qudratli bo'lgan prezident karimov davrida ham prezidentdan keyingi qudratli shaxslar agar o'ha milliy xavfsizlik xizmatini inobatga olmaganda bu a, a, spesifik hokimiyat bu o'ziga xos hokimiyat ular siyosiy qaror qabul qilishda juda yam ehtiyotkor lekin ularning veto huquqi yoki nazorat huquqi har doim qudratli bo'lgan lekin birinchi ma'muriyat davrida ham eng qudratli shaxslar aynan prezident administratsiyasida yoki prezident devonida bo'lgan odatda o'sha kuch shtatlar tizimlari bo'yicha davlat maslahatchisi yoki kadrlar bo'yicha davlat maslahatchilari mana shunday qudratli shaxslar bo'lgan hokimiyatlar bo'linishi masalasida qarang bu yerda uchta hokimiyatning bo'linishi nazarda tutilgan ijroiy hokimiyati sud hokimiyati va qonun chiqaruvchi hokimiyatlar lekin demak prezident administratsiyasi bilan ijroiy hokimiyat ya'ni vazirlar mahkamasi bu har doim bitta hokimiyatning ikkita qavati nazarda tutilgan xolos ya'ni bular o'rtasida konseptual ziddiyat mavjud emas lekin hokimiyat vakolatlari bo'linishida ziddiyat mavjud masalan amerika qo'shma shtatlari bilan qiyosiy tahlil qiladigan bo'lsak ijroiy hokimiyati bu super qudratli mutlaq mustaqil ya'ni u yerda prezident o'sha oq uy bu ishlarga aralashmaydi odatda lekin o'zbekistonda ikki qavatli vakolatlar bo'linishi har doim nazarda tutilgan ya'ni ijroyi -ya, hokimiyati bu ijroya qiladi lekin ular berayotgan takliflar yoki ularning o'sha ya'ni prezident bilan bog'lovchi ijroi hokimiyat o'rtasida yana bitta qatlam mavjud ya'ni bu prezident administratsiyasidagi mutasaddilar buni inkor qilib bo'lmaydi o'zbekistonda ho'p hamid aka sizda qanday fikr ayni savol bo'yicha Uh, demak prezident administratsiyasining juda qudratli kerak bo'lsa ma'lum bir hokimiyat organi sifatida qarashimiz mumkin va bu qudrat uh, mening fikrimcha mana aytdingizki fikrim mm. yana ham qudratli bo'lmayaptimi yo'q yup. mening fikrimcha bu o'zining qudratini yo'qotayotgan bir jarayonni kuzatishimiz mumkin ya'ni globallashuv jarayonida prezident administratsiyasi ayniqsa post sovet davlatlarida de, bu demokratik davlatlarga o'xshagan prezident administratsiyasi emas shuni ta'kidlash kerakki post sovet davlatlarida prezident administratsiyalari yoki shu vazifani bajaradigan organlar ijro hokimiyatining va qonun chiqaruvchi hokimiyatning parlamentning judayam ko'p vakolatlarini o'ziga olgan bo'ladi ya'ni qaysidir ma'noda ularning har qanday huquqlarini bloklash va qaror qabul qilish masalasini vakolatini o'ziga olgan organlardan biri hisoblanadi va bugungi kunda Uh, prezident administratsiyasidagi o'zgarishlar mening nazarimda prezident administratsiyasi degan institutning umuman zaiflashayotganligini ko'rsatadi chunki uh, posttotalitar davlatlarda yoki post kolonial davlatlarda bunday prezident administratsiyalari yoki ma'lum bir darajada demokratiyani o'ziga singdirmagan davlatlarda prezident administratsiyasi prezident atrofini germetiklaydigan bitta organ hisoblanadi ya'ni mana kamolidin akam aytib o'tdiki har qanday ma'lumot ad, prezident administratsiyasiga keladi va u yerda ma'lum bir ishlovdan o'tadi va prezidentning o'sha e, qaysidir ma'noda kayfiyatiga qarab prezident eshitishi kerak bo'lgan masalalar u yoqqa boradi shu nuqtai nazardan haqiqatdan ham bu e, tashkilot judayam e, barqaror va kuchli bo'lib kelgan lekin bugungi kunda globallashuv ya'ni ochiqlikni talab qiladigan va har qanday yo'llar bilan deylik ma'lumotlarning sizib chiqishi orqali a, bu tashkilotning ma'lum bir ma'noda kuchsizlanayotganligini ko'rishimiz mumkin ya'ni agar ochiqroq aytadigan bo'lsak bunday prezident administratsiyasini ya'ni o'rtada vositachi vazifasini bajaradigan organlarga kelajakda ehtiyoj hojat qolmaydigan bir vaziyat vujudga kelyapti deyish mumkin bo'ladi administratsiya haqida gaplashdik o'zgarishlar haqida gaplashyapmiz hop abdujabbor abduvohidovning ishdan olinishi masalasida ham men mana shu intervyuga tayyorgarlik ko'rarekanman <laughs> ho'p <laughs> jamoatchilikni e'tirozi nimadan bo'lishi mumkin degan ma'noda ijtimoiy tarmoqlarni internet saytlarini qarab chiqdim bu yerda aynan abduvohidovni o'zbekistonga totalizatorlarni olib kirish tashabbus tashabbuskori bo'lgani yo bo'lmasa qarindosh urug'chilik oilaviy biznesi gullab yashnagani yo prezidentni qator topshiriqlari ijrosiz qolib ketgani ma'lumotlariga ham duch keldim hop sizlar qanday qabul qildilaringiz qanaqa tahlil qilyapsizlar prezidentning mana bu maslahatchisining sektori o'zi butun dunyoda og'ir sektor hisoblanadi ijtimoiy sektor sog'liqni saqlash ta'lim sport mana bu sektor odatda butun dunyoda og'ir sektor hisoblanadi va odatda boshqa sohalarga nisbatan aynan ijtimoiy kayfiyat har doim yoki jamoatchilik kayfiyati har doim salbiy qaraydigan yoki salbiylik darajasi yuqori bo'lgan sektor hisoblanadi bu birinchisi ikkinchisi haqiqatda o'zbekistonda bu sohada nisbatan olib qaraydigan bo'lsak muammolar anchagina yuqori masalan sog'liqni saqlash tizimini oladigan bo'lsak bugun o'zbekistonda sog'liqni saqlash tizimi haqiqatda bir og'ir vaziyat deyishimiz mumkin chunki o'zbekistonda bu bir tomondan juda ham tijoratlashib borayotgan soha ikkinchi tomondan ijtimoiy o'sha demakki himoya darajasi nihoyatda past mana o'zbekistonda konstitutsion islohotlarga hattoki o'zbekiston ijtimoiy davlat degan bir davlat o'ziga mas'uliyat olmoqchi bu qanday amalga oshadi buni hali ko'ramiz lekin bu albatta amalga oshishi kerak chunki aks holda o'zbekistonda ma'lum bir yillar o'tib o'zbekistonda o'sha kambag'allar va qashshoqlar sinfi juda ham kengaygan va barqarorlashgan holatga kelib qolishi mumkin va uning gravitatsiyasi ya'ni tortish o'sha uh, uh, demakki o'zbekistonni o'sha kambag'allikdan qashshoqlikdan chiqish darajasi og'irlashib ketishi mumkin birinchi o'n yilliklardan keyin hozir mana shunday uh, muammoni olish imkoniyati meni nazarimda mavjud qolaversa uh, ta'lim uh, sohasida ham uh, muammolar anchagina yetarli chunki bu o'zbekistondagi ta'limning sifatini hamma biladi qanday ekanligini demak aslida bu uh, bu yerda ikkita muammo bor birinchidan bu an'anaviy butun dunyodagi og'ir sektor ikkinchidan o'zbekistonda mana shu sohada novatorlik yoki o'zgarishlar ijtimoiy demak fikr kutgan darajada emas bu albatta hammaga ma'lum hamid aka biz oxirgi paytlarda prezident administratsiyasida qator lavozim o'zgarishlarini kuzatyapmiz avvalo u yerga sardor umrzoqovni rahbar sifatida olib kelingani va mana endi ijtimoiy soha bo'yicha prezident maslahatchisi abdujabbor abduvohidov lavozimidan ozod qilindi o'rniga boshqa bir inson olib kelindi endi savol tug'iladi bu lavozim o'zgarishlari tizimli bir o'zgarishlarni davomi bo'lyaptimi yoki qandaydir shaxslarga guruhlarga qaratilgan o'zgarishlarmikan e, agar tizimli qandaydir o'zgarishlarni davomi bo'ladigan bo'lsa xo'p xo'p lekin shaxslarga qaratilgan bo'lsa e, sizda qanday fikr demak buni tizimli o'zgarish deganimizda o'sha siyosiy rejimning kayfiyatidan kelib chiqib uning talablaridan kelib chiqib bo'layotgan o'zgarish deyish mumkin ya'ni bunday o'zgarishlarni deylik umuman politologiyada o'sha institutsional o'zgarish bo'ladigan bo'lsa bu o'sha vatandoshlik jamiyatining yoki parlamentariyning bir talablari bilan bo'ladigan tizimli o'zgarish sifatida ko'riladi ya'ni ma'lum bir sohada xalqqa berilgan va'dalar bajarilmaydigan bo'lsa ya'ni hokimiyatning asosiy kuchi xalqqa berilgan nimalar va'dalar bajarilmaydigan bo'lsa demak ma'lum bir o'zgarishlar bo'lishi kerak lekin personalistik o'zgarishlarda bu rejimga nisbatan loyallik va status kvoni o'zgartirmaslik bilan bog'liq o'zgarishlar bo'ladi ya'ni ma'lum bir ma'noda deylik masalan rejimga ta'sir ko'rsatadigan bir xatolarni yo'l qo'ygan mansabdor shaxslar ham o'zgartiriladi özgərit, bu yerda bunday o'zgarishlarni rejim bilan bog'lash kerak bo'ladi buni men bilishimcha bu institutsional o'zgarishlar emas ya'ni o'sha aytganidak ma'lum bir sohadagi kamchiliklar asosida bo'layotgan o'zgarishlar deb hisoblamayman chunki agar bunday deyiladigan bo'lsa oldinroq o'zgartirilishi kerak edi chunki bu anchadan beri pishib yetilgan bu muammolar edi hal qilinmayotgan bu mening nazarimda o'sha konstitutsion islohotlar va qoraqalpog'iston respublikasidagi o'ylangan o'sha islohotlarning konstitutsiya islohotlarning amalga oshmaganligi bilan bu yerda prezidentning o'sha qo'ygan topshiriqlari yoki unga berilgan qandaydir va'dalarning amalga oshmaganligi bilan bog'liq masalalar va ilyos aka yana bir jihati shundan iboratki bu umuman mana shunday o'zgarishlar va prezident administratsiyasining shaffoflashib boshlayotganligi o'zi bu germetik tashkilot bo'lishi kerak bu mana shu tashkilotning qaysidir ma'noda o'zining ahamiyatini yo'qotayotganligini ko'rsatadi ma'lum bir muddatdan keyin boya ham eslatib o'tdim bunday administratsiyalarning vakolatlari kamayib boradi uning o'rniga deylik oliy majlisning yoki vazirlar mahkamasi o'zining huquqlarini vakolatlarini tortib olib boshlaydi bunga globallashuv majbur qiladi bunga shaffoflashuv majbur qiladi shuning uchun lekin bugungi o'zgarishlar o'sha status quoni o'zgartirmaydigan lekin shu bilan birga jamiyatdagi bo'layotgan o'zgarishlarni iloji boricha shaffof prezidentga yetkazish imkoniyatini beradigan bir o'zgarishlar sifatida qarash kerak lekin umumiy deylik bir fundamental bir siyosiy islohotlarga qaratilgan o'zgarishlar emas mening nazarimda mm -hmm. Xo'p, prezidentni endilikda sobiq oltmish besh oltmish olti oltmish besh yoshli maslahatchisi o'rnini transport universitetining qirq to'rt yoshli rektori odil abdurahmonov egallagani ayrimlar uni transport universiteti bugun ijtimoiy tarmoqlarni kuzatib chiqdim bu intervyuga tayyorgarlik paytida ayrimlar transport universitetiga rektor bo'lgan kishi qanday qilib ijtimoiy sohaga olib kelinishi mumkin degan fikrlarni ham bildiryapti ko'zim tushdi shaxsan siz qanday qabul qildingiz bu lavozim o'zgarishini demak bu o'zbekiston respublikasida demak birinchi emas ya'ni umuman boshqa sohadan deylik tibbiyotda ham ko'rdik bu narsani tibbiyot sohasida va bu birinchi bo'layotgan narsa emas va, va bunday holatda deylik mening nazarimda boyagi aytib o'tganimdek hokimiyatga yaqin olib kelayotgan bu prezidentga eng yaqin bo'g'in hisoblanadi bu yerda asosan sodiqlik muhim hisoblanadi lekin avvalam u o'sha prezident maslahatchisi o'rinbosari sifatida ishlagan ayni shu lavozimda albatta ya'ni aynan shu ham fikrimizni tasdiqlaydi ya'ni bu yo'nalishda ishlagan va u demak xatti harakatlarni bashorat qilish mumkin bo'lgan inson ya'ni ma'lum bir muammo chiqarmaydi u o'rganilgan mana shu sohada ishlangan kamoldin aka odil abdurahmonovni prezident maslahatchiligiga olib kelinishi siz qanday qabul qildingiz bu o'zgarishni va abdurahmonovni qanchalik yaxshi bilasiz o'zi yo'q hali bu shaxsga baho berishga hali juda judayam erta asosiysi endi bilasizmi meni nazarimda nisbatan uning yoshligi va nisbatan boshqalarga nisbatan ya'ni yosh kattalarga nisbatan kamroq konservator ekanligiga umid qilish mumkin chunki konservatorlar bular muammolarni yopadi lekin kanallashtirishdan qo'rqadi ya'ni ularning asosiy yondashuvi imkon qadar muammolarni bir tomondan ikkinchi tomonga siljitish yoki unga yechim izlash hisoblanadi e, nisbatan yoshlarda o'ylaymanki e, nisbatan yoshlarda mana shu globallashgan dunyodagi o'yin qoidasi ya'ni muammolarni yashirish emas ularni bostirish emas ularni imkon qadar yechim izlash va kanallashtirish kerak degan tafakkur mavjud deb umid qilaman endi yuqorida aytib o'tdingiz masalan bu institutlashgan o'zgarishlar bo'lyaptimi yoki bu shaxslarga qaratilgan guruhlarning manfaatiga qaratilganmi degan o'ylaymanki keyingi bir yarim ikki oyda o'zbekistondagi siyosiy kayfiyat ya'ni yuqori elitadagi siyosiy kayfiyat mutlaq o'zgardi sababi qoraqalpog'iston ya'ni qoraqalpog'istondagi bo'lgan voqealar hokimiyatni boshqacharoq fikrlashga va ijtimoiy muammolarni bundan keyin bostirish emas imkon qadar tezroq va sifatliroq kanallashtirishga majburlayapti degan bir yondashuv menda mavjud chunki mana prezident administratsiyasida o'zgarishlar bo'ldi o'zbekiston bu juda yam ijtimoiy nuqtai nazardan aholi va demografik nuqtai nazardan og'ir davlat o'ttiz olti millionlik aholimiz bor va demakki o'zbekistonning mintaqalardagi ijtimoiy kayfiyatni biz bilmaymiz hokimiyat ham bilmaydi chunki o'zbekistonda ijtimoiy kayfiyatni sifatli o'rganadigan va doimiy ravishda hokimiyatga yetkazib beruvchi institutlar mavjud emas mana ijtimoiy fikr jamoatchilik fikrini o'rganish markazi mavjud lekin u yakka bir umummilliy respublika miqyosidagi sotsiologik tadqiqot markazi uning xatolarini boshqa bir markazlar ko'rsata olmaydi va mana shunday markazlar boshqa mavjud emas va hokimiyat bugun viloyatlarda demakki aytaylik yoki samarqandda yoki vodiyda jumladan toshkentni o'zida ham ijtimoiy kayfiyat qanday bir oy ikki oydan keyin qanday bo'ladi va hokimiyat haqida jamiyatning ijtimoiy qatlamlari nima haqida qanday o'ylayapti buni aniq bashorat qilib mana hamid aka yuqorida aytgandek aytib bera olmaydi va shuning uchunki hokimiyatning ma'lum bir demakki tasavvurlari bo'lishi mumkin lekin u institutlashgan aniq bilim va demakki bashoratlar emas va mana shunday holatda demak hokimiyat taxmin qilyapti xolos va hokimiyat taxmin qilishga majbur chunki o'zbekistonda ijtimoiy fikr institutlashtirilgan aniq bir predmetlashtirilgan holatda o'rganilmaydi demakki qarorlar ham taxminiy qarorlar deyishimiz mumkin demak o'zbekistondagi ijtimoiy ya'ni siyosiy kayfiyat siyosiy elitadagi kayfiyat keyingi bir yarim oyda o'zgardi va umid qilamanki demakki mana shu o'zgarishlarni institutlashtirishga harakat mavjud lekin bular hali institutlashgan o'zgarishlar emas biz bugungi suhbatimizni ikkita asosiy o'zgarish birinchisi prezident maslahatchisining o'zgarishi va qoraqalpog'iston jo'qorgi kengashi raisining o'zgarishiga bag'ishlashimiz haqida aytib o'tdik biz birinchi mavzu haqida suhbatlashdik va ana endi ikkinchi mavzu kunning asosiy o'zgarishi qoraqalpog'iston jo'qorgi kengashi raisi murod kamalov o'rnini endilikda amanbay o'rinboyev egallamoqda ho'p bu lavozim o'zgarishini qanday qabul qilish kerak qanday tahlil qilish kerak va meni qiziqtiradigan yana bir savol agar qoraqalpog'iston voqealariga bog'liq o'zgarish bo'ladigan bo'lsa nega endi o'sha paytda emas sababi chunki qoraqalpog'istondagi fors major <laughs> vaziyati asosiy katalizator <laughs> hisoblanadi chunki undan oldin boshqa konsensus edi ya'ni aholining ko'chaga chiqishi yoki <laughs> ijtimoiy noroziliklar <laughs> <laughs> har doim yangi konsensus yangi ehtiyoj va yangi siyosiy buyurtma shakllantiradi undan oldin siyosiy elitaga ya'ni qoraqalpog'istondagi nukusdagi rasmiylarga birov bir e'tiroz bildirish uchun asos mavjud emas edi bugun juda yam kuchli asos shakllantirildi ya'ni buni odatda xalqning demak e'tirozidan yuqori turuvchi bir nima deydi ovoz yoki buyurtma bo'lmaydi va biz ko'rdik qoraqalpog'istondagi ijtimoiy demak muammolar iqtisodiy muammolar va eng asosiysi u yerdagi şə, o'sha shakllangan ekologikdan tashqari mana bu iqtisodiy muammolarni biz ko'rdik va albatta u yerda provokatorlarning roli bor albatta u yerda tashqi dunyoning ta'siri yuqori bo'ldi lekin yillar davomida shakllangan demakki iqtisodiy ijtimoiy va siyosiy muammolarni yashirib bo'lmaydi va buni borligini hamma biladi albatta uni urg'ulamaslik mumkin uni urg'ulash mumkin lekin ular bor albatta ya'ni o'zbekistonning butun mintaqalaridagi bor muammolardan tashqari qoraqalpog'istonda ekologiya va suv tanqisligi va boshqa qo'shimcha muammolar haddan tashqari kuchli ekanligini hamma biladi endi masalanda mana o'zbekiston mavruda kelganda aytish kerak mana o'zbekistonda shaharlar ichidagi harakatlanish tezligi bu yetmish kilometr soat lekin o'zbekistondan eng uzoq rasmiy toshkent ya'ni, to, rasmi yani poytaxtdan eng uzoq bo'lgan mintaqa bu qoraqalpog'iston demak qoraqalpog'istonga borish uchun yuzlab uh, o'nlab emas yuzlab balkim aholi punktlaridan o'tishingiz kerak o'sha aholi punktlardagi demak tezlik ham 70 kilometr soat ya'ni bitta uni ustiga har bitta aholi punktida kamida bitta yoki ikkitadan radar mavjud endi nukusdan yo'lga chiqqan odam toshkentga kelishda o'sha demak qancha soat ketadi 70 km soatda harakatlanish uchun va agar proporsional o'lchab qaraydigan bo'lsak nukusdagi odamning shtraf to'lash ehtimoli har doim boshqa mintaqalardan ko'ra bir necha barobar yuqori bo'ladi mana bu ham qo'shimcha demakki ijtimoiy yoki siyosiy noroziliklarga sabab bo'ladi e, ichki ishlar vazirligi mana bu masalani ham albatta o'ylab ko'rishi kerak deb o'ylayman endi demak o'zgarishlar bo'ldi bu tabiiy edi chunki odatda demakki mahalliy lokal va umummilliy demakki hokimiyatga e'tiroz bo'lgandan keyin u sohadagi kuratorlar yoki u sohadagi mutasaddilar albatta almashtirilishi kerak edi va almashtirildi hamid aka bugun kunning birinchi yarmida bo'lgan o'zgarishlarni qanday qabul qildingiz tahlil qildingiz va nega endi bu o'zgarish ikki oy o'tib bo'lyapti ilyos aka demak bir savolim asoslimi o'zi albatta endi ikki oy o'tib albatta asosli ya'ni bizda boyagi aytib o'tganimdek postsovet davlatlarida hokimiyat juda yam germetik hisoblanadi va aynan nima uchun bunday bo'lganligini bashorat qilish juda judayam qiyin va politologiyada u darajada bashorat qilish ham yaxshi natija bermaydi bugungi kunda ko'rib turibmiz shuning uchun aynan nima uchun ikki kundan keyin ikki oydan keyin bunday vaziyat bo'layotganligini aytish juda yam qiyin chunki siyosiy rejim umuman hokimiyat juda yam yopiq ichida nima bo'layotganligini bilish imkoniyati yo'q o'sha uh, şey, demokratik davlatlarga nisbatan olganimizda endi uh, ya'ni bu deylik uh, masalaning asosiy nuqtasi emas mening nazarimda uh, mana o'zbekiston tarixida xuddi shunday ko'chaga chiqish bilan bog'liq ikkita uh, ma'muriyat davrida ikkita holat bo'ldi bu birinchisi andijon voqealari unda ham aholi ko'chaga chiqdi va ikkinchisi qoraqalpog'iston voqealari va bugungi kundagi farqi shundan iboratki uh, ud andijon voqealaridan keyin repressiyalar boshlangan edi ya'ni repressiyalar boshlandi va konstruktiv bu masalalarni hal qilish bo'yicha xalq bilan bir muzokaraga kirish amalga oshirilmadi ochiqlanib o'rganib haqiqatdan ijtimoiy kayfiyat o'rganilmadi lekin qoraqalpog'iston voqeasida bu yerda umuman boshqa yo'l tutildi <coughs> repressiyalar boshlanmadi deylik aybdorlar konkret qidirilib yoki ma'lum bir qatlamni repressiya qilish qamash jazolash boshlanmadi balki bu yerda ma'lum bir lavozim o'zgarishlari amalga oshirilyapti va xalqqa ma'lum bir ne'matlar taklif qilinyapti demak ikkita bu yaxshi o'zgarish deyishimiz mumkin lekin ilyoz aka bu yerda bir narsaga e'tibor berish kerakki qoraqalpog'istonda bo'lgan e, voqealar u e, xuddi andijonga o'xshab e, ijtimoiy ya'ni qandaydir iqtisodiy yetishmovchiliklar bilan bog'liq yoki ma'lum bir maishiy holatlar bilan bog'liq emas edi bu siyosiy masala edi ya'ni bu yerda o'sha qoraqalpog'istonning suvereniteti bilan bog'liq masala yuzasidan ko'tarilgan bir deylik xalqning ko'chaga chiqishi edi shu yerda asosiy urg'u berishimiz kerak ya'ni to'g'ri bugungi kunda qoraqalpog'iston respublikasiga juda katta iqtisodiy yordam berilyapti juda katta deylik ularga masalan yon bosilyapti qaysidir ma'noda bu to'g'ri lekin qoraqalpog'iston respublikasidagi norozilik aynan ularning suvereniteti va siyosiy masala bilan bog'liqligini bugungi kunda mening nazarimda bizning uh, siyosiy elita ham tushunib turibdi va kelajakda ularga sog'lom siyosiy muhitni yaratish bilan bog'liq harakatlar ham amalga oshirilishi kerak ya'ni bu nafaqat qoraqalpog'istonda kechadi balki butun o'zbekistondagi o'sha demokratik o'zgarishlar shaffof saylovlar va umuman parlamentning shaffoflashishi u yerda haqiqatdan mandatni xalqdan olgan deputatlarning bo'lishi va prezidentning va boshqa hokimiyat vertikalidagi subyektlarning xalq oldidagi hisobdorligi ta'minlanmaydigan bo'lsa qoraqalpog'iston respublikasiga berilayotgan iqtisodiy preferensiyalar bu uzoq muddatli o'zini oqlamaydi chunki ularning maqsadi siyosiy edi o'zingiz so'z ochdingiz hamid aka bugun ichidan ham qoraqalpog'istonliklar misli ko'rilmagan bir imtiyozlarni oldida bu poyezdda 50% chegirma bilan yurish oliy ta'limga kvotalardan tortib to ichki yo'llargacha ta'mirlash masalalari shuni so'ramoqchi edim bu imtiyozlar qoraqalpog'istondagi <laughs> yig'ilib qolgan ijtimoiy muammolar <laughs> yoki <laughs> ijtimoiy kayfiyatni yaxshilash uchun qanchalik tizimli imtiyozlar bo'ldi yoki qanchalik tizimli yechim bo'la oladi bu o'zi aslida bu repressiya qilmasdan aynan ma'lum bir ne'matlarning taklif qilinayotganligi <laughs> bu ijobiy holat buni e'tirof etishimiz kerak lekin boya aytib o'tganimdek muammoning mag'zi nimada edi mana yani shu savolni menimcha qo'yayotgan bo'lsa kerak endi birinchi o'rinda o'sha iqtisodiy ne'matlar taklif qilinyapti va keyinchalik butun o'zbekistonda agar siyosiy islohotlar o'tkaziladigan bo'lsa islohotlarning manbasi xalq bo'ladi hozir islohotlarning taklif qilinayotgan bu davlat ya'ni tizimli bo'lishligi uchun vatandoshlik jamiyati islohotlarni anglash kerak va asosiy motivatori asosiy uni harakatga keltiruvchi siyosiy kuch sifatida o'sha vatandoshlik jamiyati ko'rilishi kerak men ko'pincha o'sha yozgan maqolalarimda ham aytamanki qoraqalpog'iston jamiyati o'zbek jamiyatiga yaxshi integratsiya qilingan emas ya'ni siyosiy integratsiyani nazarda tutlyapman biz tasavvurimizga sig'dira olamizmi yoki yo'qmi o'sha qoraqalpoq elida o'sgan insonning deylik prezident bo'lishini yoki masalan o'zbekistondagi siyosiy jarayonlarga demokratik yo'l bilan ta'sir ko'rsatishini qoraqalpoq vatandoshlik jamiyatining o'zbek siyosiy jarayonlariga ta'sirini yaqqol ko'rinishi masalalari bu yerda asosiy motivator asosiy harakatlantiruvchi kuch qoraqalpog'iston Qaralpaq, respublikasining vatandoshlik jamiyati bo'lishi kerak buning uchun alohida olingan qoraqalpog'iston respublikasida siyosiy islohotlarni o'tkazish imkoniyati yo'q butun o'zbekistonda bo'lishi kerak ya'ni korrupsiyaga qarshi kurashishimiz kerak e eng asosiysi asosiy nuqta shaffof saylovlar bo'lishi kerak deputatlarga agar mandatni xalq beradigan bo'lsa u o'z navbatida siz xohlaysizmi xohlamaymizmi prezidentni ham uning administratsiyasini ham nazorat qiladi bu mana shu fundamental qoidalar va qonun ustuvorligi bo'lishi kerak ko'p takrorlanadi lekin bu o'sha huquqiy davlatning demokratik davlatning asosiy ustunlaridan biri hisoblanadi kamoliddin aka bugun qoraqalpog'istonliklarga berilgan misli ko'rilmagan imtiyozlar u yerdagi ijtimoiy muammolar ijtimoiy kayfiyatni yaxshilashda qanchalik tizimli men o'ylaymanki mana bu berilayotgan preferensiyalar albatta qozog'iston qoraqalpog'istondagi ijtimoiy kayfiyatga ijobiy ta'sir qiladi lekin o'zbekiston miqyosida bu uh, boshqa bir hududlarda uh, katalizator ham bo'lishi mumkinki ijtimoiy o'sha kayfiyatning biroz salbiylashuviga qo'shimcha katalizator bo'lib qolishi mumkin chunki bu yerda o'sha davlatning asosiy funksiyasi butun bir hududlarni integratsiya qilish ya'ni birlashtirish va ular o'rtasidagi tenglikni ta'minlash hisoblanadi agarki bitta hududga alohida katta bir preferensiyalar ya'ni ne'matlar beriladigan bo'lsa va boshqa bir hududlar bundan bebahra qoladigan bo'lsa uh, boshqa hududlarning aytaylik noroziligiga qo'shimcha bir ta'sir qilishi mumkin ya'ni o'zbekiston alohida demak butun bir mintaqalar butun bir hududlar yagona demakki siyosiy huquqiy iqtisodiy va ijtimoiy makonni tashkil qilishi kerak ular o'rtasidagi farqlovchi darajalar yoki ijtimoiy qatlamlardagi yoki hududlar o'rtasidagi farqlovchi omillarning miqdori imkon qadar past bo'lishi kerak lekin o'zbekiston davlatchiligida hali bu borada jiddiy bir muammolar bor bitta viloyatdan ikkinchi viloyatga o'tayotganingizda tashqi dunyoda yo'q chegaralarni ko'rasiz ya'ni davlatning birinchi funksiyasi butun bir hududlarni yagona hech qanday to'siqlarsiz insonlar hamma joyda o'zini emin erkin va bir xil demakki huzur halovatda his qiladigan bir makonga aylantirilishi hisoblanadi lekin hali o'zbekistonda bunday bir ı, bu sohada muammolar mavjud endi qoraqalpog'iston masalasida mana berilayotgan preferensiyalar albatta jamiyat o'sha mahalliy hudud mahalliy aholi tomonidan jozibador qabul qilinishi mumkin lekin yuqorida aytib o'tildi o'zbekistonda ma'muriy demak siyosiy islohotlar albatta o'tkazilishi kerak ya'ni hokimiyat vertikalini biroz demak zaiflashtirish va demakki vakolatlarni joylarga berish va demakki ijroiy hokimiyatning vertikalini biroz pasaytirish bilan birgalikda fuqarolik jamiyati vatandoshlik jamiyatini kuchaytirish va o'zbekiston taqdiri uchun eng muhim savol meni nazarimda bu siyosiy pluralizm masalasi hali siyosiy pluralizm masalasida o'zbekiston davlatchiligida o'ylaymanki bu eng katta masala va buni qaysi bir ma'muriyat bunga jur'at qiladi va jamiyatga siyosiy pluralizmni beradi va shu orqali siyosiy demak siyosiy monopoliyadan iqtisodiy monopoliyalarni demakki pasaytirib borish chunki odatda iqtisodiy monopoliya bu siyosiy monopoliyaning hosilasi va butun dunyoda shuni ko'ramizki iqtisodiy monopoliyalarni faqatgina siyosiy monopoliya bo'lgan davlatlarda kuzatish mumkin va buning yechishning bu muammoni yechishning yoki korrupsiyani yechishning birdan bir yo'li bu siyosiy pluralizmni shakllantirish siyosiy pluralizmni osonlikcha shakllantirib bo'lmaydi chunki jamiyatga berilayotgan erkinlikning o'sha o'lchamlari mavjud va mana shu erkinlik berilmas ekan avvalambor siyosiy ishtirok etish erkinligi va mana shu erkinlik berilmasa ekan bu muammolarni yechib bo'lmaydi va o'ylaymanki o'zbekistonni yagona hudud sifatida yagona makon sifatida demak integratsiya qilish uchun ham siyosiy pluralizm kerak bo'ladi va bu demakki ikkinchi ma'muriyat uchun tarixiy chaqiriq yoki tarixiy vazifa bo'lib qolyapti hozircha sizlar aytayotgan siyosiy islohotlar va taklif qilayotgan o'zgarishlarni biz avvalgi ko'rsatuvlarimizda ham juda ko'p gapirganmiz aytilgan va hozir konstitutsiyaviy o'zgarishlar va takliflar kelib tushdi va hozir saralash jarayoni ketyapti umid qilamizki aynan mana shu siyosiy islohotlarga yo'l ochadigan normalar mana shu konstitutsiyada aks etadi umid qilamiz sizlarga bugungi suhbat fikrlar uchun katta rahmat salomat bo'ling rahmat suhbatdoshlarim siyosiy tahlilchilar kamoliddin rabimov va hamid sodiq bo'ldi e'tiboringiz uchun rahmat salomat bo'ling